har qanday oila jismonan, ruhan, manan sog'lom kamolga yetgan avlodni orzu qiladi. Bu esa o'z navbatida ham ota, ham onani sog'lom bo'lishini talab qiladi. Ko'pincha biz ana shu mas'uliyatni unutamiz, yo'q e'tibor qilamiz. Ayollarda uchraydigan mioma kasalligi ham sog'lom avlod dunyoga keltirishga to'sqinlik qilishi mumkin. Ko'rsatuvimizni ilk davrasida oliy toifali shifokor ginekolog Shahnoza Bahodirova mioma kasalligi va uni oldini olish haqida so'z yuritadi. Ayollar salomatligi oila sog'lomligini garovidir. Respublikamizda ayollar salomatligiga juda ham katta e'tibor borligi yana bir pog'onasi shundaki, dispanser nazorati jarayonida yoki ultratovush tekshiruvlar jarayonida ayollarda mioma borligi aniqlanyapti. Lekin mioma nimaligini bilmagach, ayollar uni o'simta, yomon sifat o'simtani boshlang'ich davri deb murojaat qilishlardan bosh tortishadi. Bu albatta noto'g'ri. Mioma ayollarda eng ko'p uchraydigan yomon sifat xastalikka aylanmaydigan asoratsiz o'simtalar turiga kiradi. 35 yoshdan keyin ayollarni miomaga chalinuvchanligi 35-45% ga teng bo'ldi. Lekin bu yillar davomida mioma xastaligi oshib ketayotganligi emas, balki uni tashxislash uslublari mustahkamlashligi va ko'proq rivojlanganligi haqida dalildir. Hozirgi paytda ehoskopiya uslubi yoki ultratovush tekshiruv uslubi agarda oldingi bilan solishtirsak, oldingi tekshiruv jarayonlarida 20 mm miomani aniqlasak, hozirgi paytda hattoki 3-4 mm miomani ham aniqlash xususiyatiga ega. Ultratovush tekshiruv jarayonida qo'llanadigan ultratovush tashxis ko'pincha o'sha apparatlarga ham, ularni turiga ham bog'liq. Aytaylik, Doppler uslubida ultratovush tekshiruvi o'tkazilsa yoki 3D, 4D uslubida o'tkazilgan ultratovush tekshiruvlar hattoki miomani turi, uni qon oziqalanishi, uni holati, necha santimetrligi, o'sib ketayotganmi, qaysi tarafga o'sib ketayotgani va barcha proyeksiyadagi ko'rinishini beradi. Kesimlar hattoki 1 mm'dan ham kichik kesimlar o'tkazilishi mumkin va miomani nafaqat turi, balki davolash uslublariga yordam berishi ham mumkin. Hozirgi paytda miomaga olib keltiruvchi xastaliklarni o'rganib chiqsak, avvalambor miomani birlamchi boshlanishi hattoki ona qornida bo'lgan embrionni 14 haftasidan 32 haftasigacha boshlanishi mumkin ekan. Lekin ko'pgina teoriyalar ichida eng ilg'or topgan teoriyani nomi bu miomaning sababchisi bo'luvchi endokrin xastaliklarini boshlanishi. Endokrin yoki gormonal o'zgarishlar organizmda paydo bo'lib, u gormonlarni muvozanati o'zgargan bo'lsa, miomalar oziqalanish uchun sharoit topadi va o'sishni boshlaydi. Ayrim ma'lumotga e'tibor bersak, miomalar nojoya sharoitda to'qimani, hujayrani o'sib ketishi bilan ta'kidlanadi. Bu hujayrani o'sib ketishiga ta'sir qiluvchi mexanizmni organizmdan keskin to'xtatsa, miomalar so'rilib ketishi mumkin. Lekin buni uchun aynan jarrohiy yoki oddiy jarrohiy uslublarni qo'llamagan holda davolash uslublariga e'tibor berishimiz kerak. Miomalarni turi va uni sabablarini o'rganib chiqqanda, ayrim miomalar faqat jarrohiy uslubda davolanishi haqida ma'lumot berib o'tirishimiz kerak. Bu ma'lumotlar shundan iboratki, agarda mioma 12 haftali homiladan katta bo'lsa, qaysi turidan bo'lishidan qat'iy nazar, u operativ yoki jarrohiy yo'l bilan davolanish kerak, organizmdan olib tashlash kerak.
Agarda mioma subsiroz o'sishini ta'kidlayotgan bo'lsa, demak subsiroz o'sish bu bachadon ustida joylashgan tugunchalar, ular medikamentoz yoki dori-darmonlarga ta'sir qilmaydigan miomalar hisoblanadi va ularni ham operativ uslubda olib tashlash va shu bilan bir qatorda bachadonni ham saqlab qolish mumkin. Uchinchi holatdagi miomalar, bu miomalar agarda tez va keskin o'sib kelayotgan bo'lsak, hattoki 12 haftadan kichkina bo'lgan miomalar ham tez o'sib kelayotgan bo'lsa, aytaylik 1 yil davomida 4-5 haftani ta'kidlayotgan bo'lsa, bu miomalar быстрый рост yoki tez o'sish deb nomlanadi-da, ularni jarrohlik uslubda davolash tavsiya beriladi. Yana bir turdagi kichik miomalar agar ular qon ketish bilan asoratlanayotgan bo'lsa va ayolga anemiya yoki qon kamlik asoratiga aylanayotgan bo'lsa. Qolgan miomalarni o'rganib chiqqach, gistologik, sitologik ko'rsatmalariga baho bergach, ularni konservativ uslubda davolasa bo'ladi. Ayrim holatlarda hattoki biz shifokorlar jarrohiy uslubni tavsiya bersak ham, ayolda mavjud bo'lgan ekstra genital xastaliklar, aytaylik yurak xastaligi yoki qon bosim balandligi, buni operativ uslubda yoki jarrohiy uslubda anesteziologlar davolash uslublarini qo'llamasligimiz ta'kidlanadi va bu ayollarga ham konservativ davo muolajalar qo'llanadi. Hozirgi paytda konservativ davo muolajalar davolash turlari bir nechta, ular yaxshi o'rgangan va yaxshi samaralarga ega. Endi miomalar mavjud bo'lgan ayollarni belgilari. Agar ayol oxirgi payt o'zida hayz davrini o'zgarishlarini ta'kidlasa, allaqanday og'riqlar paydo bo'lsa qorinni past bo'shlig'ida yoki o'zini aynan holsizlanish davri hayz davriga yaqin payt bo'lgan bo'lsa, uni oldingi mavjud bo'lgan kichik mioma borligini ma'lumotini bilib yurib, hozirgi paytda asoratlar paydo bo'lgan bo'lsa, albatta ayol shifokorga murojaat qilib, miomani turiga baho berish va miomani tashxislashi zarur. Hozirgi paytda eng keng tashxislaydigan uslub yuqorida aytib o'tilgandek ultratovush uslubi. Agarda yana chuqurlashtiradigan bo'lsa, bu kompyuter tomografiyasi va magnit rezonans tomografiyasi hisoblanadi. Reproduktiv salomatlik aniqroq qilib aytganda sog'lom turmush tarziga rioya qilish. Bu nimalardan iborat? Yoki sog'lom turmush tarzini qanday tashkil qilish? Qolaversa, reproduktiv salomatlikni qaysi yoshdan boshlash lozim? Albatta, bu kabi savollar har bir insonning tug'ilishi tabiiy. Navbatdagi lavhamizda oliy toifali shifokor, ginekolog Shahnoza Bahodirova ana shu haqida so'z yuritadi. Ota-onalarimiz qizlarni turmushga tayyorlash borasida, uni oilasi, kelajak oilasi mustahkam bo'lish borasida juda ham baland e'tiborlarini uni tarbiyasiga, mohir pazanda bo'lishiga yoki yaxshi ma'lumotga ega bo'lishiga berishadi-yu, lekin ko'p hollarda uni reproduktiv salomatligi yoki ayoliy salomatligi nazardan chetda qoladi. Bu holatlarda qizimiz turmushga chiqqandan so'ng homilador bo'lish niyatida yurib, bir necha vaqt o'tgandan keyin ginekolog yoki boshqa shifokorlarga murojaat qilib, og'ir xastalikni tashxislaydi va davolashni boshlashi mumkin. Demak, asosiy qizlarimizni bo'lajak oilasi mustahkam bo'lishi uchun e'tibor beradigan joyimiz bu qizimizni salomatligidir. Qizimizni salomatligi shu qizaloq oilaga kelishi bilan, tug'ilishi bilan
judayam chuqur e'tiborda bo'lish kerak. Demak, bu qizim zanir rivojlanish jarayoni 3 yoshgacha o'tkazgan xastaliklari, ayniqsa infeksion xastaliklarga e'tibor berish kerak va xastalik mavjud bo'lgan joyda uni davolab turib, xuruj qilmasligi yoki umumiy surunkali xastalik paydo bo'lmasligiga e'tibor berishi zarurdir. Qizlarimizni vaksinatsiya tartibini o'tkazish agarda kalendar yoki rejali asosda o'tkazilgan bo'lsa, 6-7 yosh davrida, hattoki maktabga berishdan oldin ular barcha mutaxassislarni ko'rigidan o'tishi zarur. Asosiy mutaxassislar sifatida lor mutaxassislar hisoblanadi. Tomoq burun infeksiyasi ko'p holatlarda surunkali formaga aylanishi mumkin va bu formadan organizmda rivojlanib turib 13-14 yoshgacha, hattoki qizlarimizda gormonal yetishishiga yoki o'z vaqtida hayz paydo bo'lishiga to'sqinlik yaratishi mumkin. Demak, tomog'i kasal bo'lib, tez-tez og'riydigan qizaloqimizni lor mutaxassislarini balkim profilaktik yoki uni mustahkam chiniqtirishga murojaat qilib, bu xastalikdan xolis bo'lishga yordam beruvchi programmalarga, reabilitatsion programmalarga murojaat qilishi zarurdir. 8 yoshdan to 14 yoshgacha qizaloqimizda bo'layotgan gormonal o'zgarishlarni yakunida sikl ta'kidlanishi zarur. Afsuski, ayrim holatlarimizda qizalog'imiz turmushga chiqqanlardan keyin noq turmushga chiqib, ota-onalari bilan yoki qaynona-qaynotalari bilan umuman sikl ta'kidlanmaganligi haqida ma'lumot berishadi. Bu chuqur endokrinologik va ginekologik xastaliklar borini dalili. Agarda o'z vaqtida davolangan bo'lsa edi, yetishmayotgan gormonlar organizmga vaqtida berilayotgan bo'lsa edi, balki qizalog'imiz o'sha 20-21 yoshlarda befarzandlik tashxisi bilan murojaat qilmagan bo'lardilar. Shu bilan bir qatorda qizalog'imiz o'sish va ulg'ayish davrida, balog'at davrida ularni shaxsiy gigiyenalarga onalar juda ham e'tiborli bo'lishlari zarur. Ma'lumotlari juda ham baland bo'lmagan holatlarda ular shifokorlarga olib kelib, barcha qizaloqni savollarga javob topib berishlari zarurdir. Bu oiladagi hattoki o'sish rivojlanish psixologiyasiga, o'sha qizaloqimizni o'zini salomatligi o'zi e'tibor berishiga ham, o'zini holatiga baho berishiga ham yordam beradi. Bu holatda eng yaqin sirdosh qizaloqimiz uchun bu onasidir. Agarda onasi qizimizdagi o'zgarishlar, tashqi o'zgarishlar keskin bo'layotganligi sezsalar, yuzlarida sepkillar yoki hattoki uni vazni keskin o'zgarayotganini sezsalar, bu qizimizni urishib yoki biron bir qattiq gaplar semirib ketyapsan, harakatda bo'lgin degan so'zlar bilan chegaralanmasdan, balki uni endokrinologik salomatligiga e'tibor berishlari kerak. Hattoki oddiy gormonal tahlil bu qizalog'imizdagi yuzdagi sepkillar yoki ugrilar gormonal o'zgarishlarni asoratimikin degan savolga javob berishga yordam beradi. Va qizalog'imiz qanchalik kosmetologlarga qatnamasin, qanchalik ovqatlanish sarisiga e'tibor bermasin, gormoni joyiga kelmasdan turib, uni o'zgarishlari yuzida hech ham normaga keltira olmaymiz. Shu bilan bir qatorda qizlarimizga jismoniy tarbiyaga juda ham jiddiy e'tiborda bo'lishimiz kerak. Qizimizni fizkultura yoki sport mashg'ulotlaridan o'zini boshini tortayotgan bo'lsa, unda holsizlanish yoki kichik nagruzkalardan yoki kichik jismoniy harakatlardan harsillab qolayotganini sezayotgan bo'lsak, bu qizimizdagi yurak xastaliklar va yoki boshqa xastaliklari bor yo'qligiga e'tibor berib, uni elektrokardiografik tekshiruvlarni o'tkazishimiz zarurdir. Qizimizni balog'at yoshidan o'tganlardan keyin ularni hayz davrlaridagi og'riqlik yoki oralig'i tartibsizligiga ham e'tibor bo'lish berishimiz
керагидар. Демек, көпкіні балағат яшыдегі қызларымыз үшіншәлік өзіні психологиясы япу болады ке, өлерге савал бермагүнлер кечі, өзлары савал білен мұрачат қылмейді. Демек, хам мактабдегі оқытушылар, хам айледегі ата-аналар хам, өнге ярдан беріш сұфаты да психологиясыны органып, өнге ағыр тәрсі қымедіген тәрзді савал жауапларыны обаршылары зарырдыр. Ayol oilaning gultoji hisoblanadi. Ayolning onaning salomatligi oila uchun juda muhim. Shunga ko'ra oilamiz farishtasi hisoblangan ayollar salomatligini asrash oiladagi hammaning burchidir. Bugungi kunda bepishlik sababli ba'zi oilalarda ajralishlar uchrab turmoqda. Bunga barham berish, ya'ni aniqroq qilib aytganda oilalarni saqlab qolish uchun shifokorlar ko'p izlanmoqda. Ko'rsatuvimizni ilk lavhasida oliy toifali shifokor ginekolog Shahnoza Bahodirova ekstrakorporal usuli haqida ma'lumot beradi. Oila mustahkamligini ta'minlovchi omillardan biri bu sog'lom farzanddir. Agar oila istagi bo'lsa-da, lekin bir yil davomida homiladorlik ta'kidlanmasa, oilada befarzandlik tashxisi ta'kidlanadi. Befarzandlik tashxisi bo'yicha albatta ham erkak ham ayol murojaat qilishi ma'qul. Chunki shifokor suhbat jarayonida aynan erkak va ayol tarafidan befarzandlikka olib keltiruvchi omillarni o'rganib chiqib, tashxis qo'yishga harakat qiladi. Ayollar befarzandlikka olib keltiruvchi omillarni asosiysi bu quyidagicha. Bu tuxum hujayrani yetilish muammosi, ovulyatsiya ta'kidlanmasligi, naychalar yoki trubalar o'tkazuvchanligi muammosi, trubalarni batamom yopilib qolishi yoki spaykalar, chandiqlar tufayli o'tkazuvchanligi buzilishi tashxisi, bachadondagi muammolar, ular tug'ma anomaliyalar yoki bachadoni yallig'lanishi, ichki qatlamini yallig'lanishi tufayli implantatsiya yoki bo'lgan homilani birikish muammosi bilan bog'liq bo'lgan faktorlar. Undan tashqari faktorlarga immunologik befarzandlik yoki mujaz to'g'ri kelish muammosi bilan bo'lgan befarzandlik turlari ham mavjuddir. Aynan oilada individual diagnostika jarayonida shifokor uchun eng muhim befarzandlik jarayonida tashxisdir. To'g'ri shakllantirilgan tashxis bosqichma-bosqich oboradigan kompleks terapiyaga asos bo'ladi. Agar oilada psixologik holat juda ham og'ir bo'lsa, ular befarzandlikdan davolanib bir necha yil davomida bir xil terapiyani olib foydasini ko'rmasa, shifokor umuman boshqa texnologiyalar haqida so'z yuritishi zarurdir. Hech kim uchun yangilik emasdir. 2011-yil Nobel mukofotiga ega bo'lgan Robert Edwards aynan butun dunyoda eko texnologiyani qirg'azish uchun yordam bergan mutaxassisdir. Hozirgi paytda eko texnologiyalar yoki ekstrakorporal urug'lantirish texnologiyalar aynan befarzand juftliklarga yordam beruvchi texnologiyalarni asosiysi deb hisoblanadi. Eko texnologiyalarni dunyoga kelishini sababi ayrim holatlarda agarda ayolda trubalar o'tkazuvchanligini tiklab bo'lmasa, bachadondagi implantatsiya muammosi aynan bachadonni ichki xastaliklari mavjud bo'lganligi tufayli yoki tuxum hujayrani yorilolmasligi tufayli qo'llanadigan texnologiya. Ekstrakorporal urug'lantirish texnologiyalarini afzalligi shundaki, hattoki biz shifokorlar ayrim holatlarda bu holatda yordam bera olmaymiz deydigan
joylarimiz bo'lsa-da ham, hozirgi paytda aynan bu texnologiyalar yordam berishi mumkin. Ekstrakorporal urug'lantirish uslubiga tayyorlash programmasi individual tanlanganligi uchun asosiy yo'nalishi bu ayolni yoki erkakni xastaligiga qarab tayyorgarlik olib boriladi. Yaralgan embrionlar miqdori bir juftlikda 20 tagacha bo'lishi mumkin. Ulardan 2 ta sog'lom embrioni bachadonga ko'chiriladi. Qolgan embrionlar muzlatish, agar oilada xohish bo'lsa, bir necha yil davomida saqlanishi mumkindir. Agarda erkakda qon tarkibidagi erkak gormonlar yoki urug' shakllantirishga yordam beruvchi gormonlar normada bo'lsa, bu juftlikda ekstrakorporal urug'lantirish uslubini qo'llashdan oldin biopsiya qo'llanadi. Bu butun dunyo Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti qabul qilgan metodika asosan oboriladi. Hozirgi paytda absolyut befarzandlik degan tashxis kamdan-kam uchraydigan bo'ldi. Ayrim holatlarda hattoki ayollar o'tkazgan operatsiyalar yoki bachadonni olib tashlangan holat yoki tuxum hujayralar mavjud bo'lmaganligi yoki tuxum hujayralar erta qarish jarayonida, erta klimaks jarayonida faoliyati bajarmayotgan hollarda ham ekstrakorporal urug'lantirish uslubi yordam berishi mumkin. Demak, oila avvalambor shifokorga murojaat qilishdan oldin o'zini oldida turgan maqsadga baho berishi zarur. Agarda oiladagi holat, psixologik holat tezkor homilani taraf qilayotgan bo'lsa, oilani mustahkamligi aynan befarzandlik tufayli buzilayotgan bo'lsa, ular shifokor oldida tezkor yordam beruvchi uslublar haqida so'z yuritishni boshlashlik kerak va shifokor ham oilani vaqtini bekor ketkazmasdan aynan yordam beruvchi texnologiyaga murojaat qilishni tavsiya berishi zarurdir. Hozirgi paytda ekotexnologiyalar homila bashoratini ko'tarayotgan tufayli Jahon sog'liqni saqlash tavsiyasi bo'yicha agar oila 2 yil davomida davolanib turib, o'z maqsadiga erishmadimi, ularga aynan yordam beruvchi reproduktiv texnologiyalarni tavsiya berish lozim deb topildi. Demak, agar oila o'z oilasidagi salomatlikni saqlash niyatida, sog'lom farzand niyatida murojaat qilayotgan bo'lsa, qanchalik tezroq murojaat qilsa, shunchalik tashxisni yechish yoki davolash osonroq bo'ladi. Har bir oila istagan davrida farzandli bo'lishni tilab qolaman.